Navruz bayramı arafasida Jizzax viloyatining Mirzacho'l, Do'stlik va Zomin tumanlarida kam ta'minlangan, ko'makka muhtoj va boquvchisini yo'qotgan temir daftar, ayollar daftariga kiritilgan oilalarning yuzlab farzandlariga xayriya sunnat to'ylari nishonlab berilmoqda. Ayni vaqtda Zomin tumanida bo'lib turgan hamkasbimiz Alisher Zoidov jonli reportaj orqali mavzuni davom ettiradi. Marhamat. Assalomu alaykum, rahmat studiya. Ayni kunlarda o'lkamizda kezib yurgan Navruz shukuhi barcha yurtdoshlarimizga bayramona kayfiyat ulashmoqda. Ayni mana shunday bayramlar arafasida Jizzax viloyatining barcha hududlarida mehr-muruvvat tadbirlari qolaversa, xayriya to'ylari tashkil etilmoqda. Mana yaqinda viloyatimizning Mirzacho'l va Do'stlik tumanlarida bolajonlarimiz uchun xatna to'ylari o'tkazilgan bo'lsa, ana endi navbat Zomin tumanidagi 20 nafar bolajonlarimizga yetib keldi. Bugun o'tkazilayotgan bayram hamyurtlarimizga bayramona kayfiyatni ulasha olyapti. So'zimizni esa Zomin tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi rahbari Baxtiyor Jon Tursunov davom ettiradi. Mana bugun respublikamizning jonajon O'zbekistonimizning barcha hududlarida Navruz shukuhi kezib yuribdi. Bugun mana shunday Navruz kunlarida Zomin tuman markazida kam ta'minlangan temir daftarga, ayollar daftariga kiritilgan 20 nafar oilalarning farzandlarini sunnat to'yi o'tkazilyapti. Mana shu bugungi o'tkazilayotgan sunnat to'ylardan mana shu to'y sunnat to'ylarining yaqinlari, qarindosh urug'lari hammasi tashrif buyurishgan. Bugun mana shu yaqinlari, qarindosh urug'larining hammasining kayfiyati zo'r, kayfiyati bayramona. Mana bugun Zominda Navro'zimiz to'ylarga, to'ylarimiz yaxshi kunlarga ulashib ketyapti. Mana shu bugungi to'ylari bo'layotgan yoshlarimizdan umidimiz juda ham katta. Xudo xolasa mana shu yoshlar O'zbekistonning kelajagi, O'zbekistonning iqtisodiga, O'zbekistonning umuman bir yaxshi kadrlar bo'lib yetishishida biz tilab qolamiz. Doimo yurtimizda to'y bo'lsin, yaxshi kunlar davom etsin. To'ylarda, yaxshi kunlarda uchrashish hammamizga nasib etsin. Rahmat. Ota-onalar hammadan ham xursand. Biz onajonlarimiz bilan ham suhbatimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin. Rahmat. Barchaga birdek bo'lsin. Allohim. Xudovandim. Men Dashtobod shahar Ulug'bek mahallasidan Erxonova Muhabbatman. Shu mana nevaram muncha aligisi ekan, to'yi ekan, sunnat to'yi ekan, shunga keldim. Rahmat ularga, hokimlikka, prezidentimizga, ayollarga, ayollar daftarining nimalariga. Rahmat. Mani qizim ham shu ayollar daftarida turardi. Mana to'yini qilib berdim. Mingdan ming rahmat hammalarga, hokimlikka, shu to'yxonaning egalariga, hammasiga ta'zim qilaman. Rahmat bo'lajon. Bu bayram albatta hamma yurtdoshlarimizga kayfiyat ulasha olyapti. Zomin tumanining aholisi mana 170 mingdan ortiq bo'ladigan bo'lsa, 2 mingdan ortiq temir daftarga kiritilgan oilalarga hali yana muruvvat tadbirlari tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Alisher Zoidov, Jo'rabek O'sarov, Jizzaxdan. Dasturimiz davom etadi.